Kecha yana bitta ajrashgandan sovchi kelibdi. Yo'q, e? Ko'chani ko'rsatib yubordim. Obbo. Bekor qilibsan. Yoshing o'tib ketyapti, Lola. Erga tegib shoxim chiqarmidi? O'zicha 10 yil oldin to'yingni buzib bekor qilgansan. Sevganim bor deb Toshkentga qochib ketganingga o'ylayman. Ajab qilganman. Judayam to'g'ri qilganman. Umuman afsuslanmayman. Nimasini ajab qilasan? Ota-onangni butun qishloqqa sharmanda qilgansan. Boshqa hech narsa qilmading. Hali mashhur bo'lib ketsam, hammasi unutilib joyiga tushib ketadi. Lola, mashhurlik, mashhurlik durmagin. O'sha mashhurliging senga oila, bola chaqadan ham afzalmi? Kerak emasmi oila, bola chaqa? Erga tegaman deb ko'zim uchib turgani yo'q. Oilada 7 ta farzand kattasi bo'lganimni bilasan-ku. Bolani ko'rsam ko'nglim ayniydi. Hammasini o'zim katta qilganim uchun. Unaqa demagin. Ertaga bolalaring bo'lsa, ertaga yoningda bo'ladi. Faqat bugun o'ylash kerak.